manzara ko'rishlik quloq orqali hatto his etishlik tam bilishlik insonda qancha hissiyot bo'lsa shuni hammasidan foydalana olganligini samarasini inshootlarda ko'rdik hatto uy ro'zg'or buyumlarida ham hikmatli so'zlar hatto ustuvoz kiyimlarimizda ham mana shu lavhalarda ko'rish mumkin xalq amaliy san'at dunyodagi hech bir mamlakatda erishilmagan naqshi nigorlarda hikmatli so'zlar uyg'unligi topilgan qadimiy inshootlarga qarasangiz inshootni tepa qismini vasachoplar bilan taxlangan hech kim qiziqmagan arxitektura institutida bir suhbatda shu gapni aytganimda hayratda qoldi mutaxassislar vasachoplar nima uchun to'rttalik yettitalik to'qqizta va o'n birtalik bo'ladi naqshlari bir xil bo'ladi vasacho'p bu degan so'z chaqaloq beshigda alla Ta, huş, ovoz bilan ona allasini eshitish bilan birgalikda nigohida kitobga muhabbat uyg'otishlik uchun kashshof tafsiri butun markaziy osiyoda mashhur to'rt tom bo'lgani uchun to'rtta vasachop kitob shakliga o'xshatib manzarasini naqsh qilib berilgan imom buxoriyni asqaloniy qastaloniy o'n bir tom bo'lganli uchun o'n bittalik bir joyda hmm. faxriddin roziy qur'on tafsirlari o'ttiz ikki tom bo'lgani uchun ba'zi o'ttiz ikkita vasacho bir xil naqsh nigor qilinganligi u bolakay beshikdan turib tatapoya bo'lib buvasini yonida taxlab qo'yilgan kitoblarni ko'rsa mana maniupulyatsiyani samara kitobni bag'riga bosib ber desa bermaganda katta ziyofatlar qilib berilgan mana ta'lim tarbiya alisher navoiy buvamizni tarjimalarini o'n beshinchi tomida bahohiddin naqshban hazratlariga tarif berilgan bo'limi bor shu yerda aytganlar bahoviddin naqshban hazratlari qimmatbaho ipak kimxo matolarga naqsh bog'lash borasida o'z zamonasida benazir mahorat sohibi edi <laughs> naqsh <Nakş> band degani <laughs> naqshni chizilmaydi naqshni atlaslarda bog'lanadi keyin rangga botiriladi shuning uchun har bir ijtimoiy maishiy holatiga qarab turib aytaylik shohiy xonzodalarga xon yulduz qunduz bayroq taroq so'zlarni naqsh qilib berganlar bu degan so'z ustuvoshlarda ham hikmatlar ijtimoiy maishy hatto do'ppilarda ham hikmatlar hozirgi kunda eshitib turamiz paxtagul piyola deyiladi yoki do'ppidagi naqshni qalampir yo bodom deyishadi qalampirni bir kishiga uzatsangiz qo'liga olishga hazar qilgandi boshga ko'tarib yurmaydi mantiqan bu era eradan ming yil muqaddam issiqko'l atrofini shimoliy qismida bitiktoshlar shahri bor turki xoqonliklar saltanati besh metrlik toshga o'yib qo'yilgan naqsh do'ppimizdagi shakl boshimiz uzra hamisha yorug'lik porlasin biz tugal xalqmiz deb to'rtta xonadon chizib qo'yilgan quyosh yulduzlar ham bor oldidan ko'rgan ham bu tugal xalqmiz biz pastiga hikmatli so'z ham yozib qo'yilgan urxun yozuvida to'rttovlan tugal bo'lsa osmondagini endiradi oltovlan ola bo'lsa og'zdagini oldiradi deb qo'yilgan ya'ni olti o'g'lon birikmasa hamma narsadan ajralib qoladi a bu hali aytganda paxta gul degan so'ziema paxtaga o'xshagan so'zni boshlanishida bu naqsh bahoiddin naqshbon bobomizni maktabi bu kishi bugungi iborada aytilsa rassom dizayner desak mubolag'a bo'lmaydi ustozlari kulol bo'lgan amir kulol shogirdlari movlono yaqub charxiy paxtadan chigitni ajratadigan asbob ixtiro qilganlar abu bakr qapvali shoshiydey qulf yasovchi shuning uchun u kishi kulolchilarga laganlarga nima yozib beradi desa laganlarga robbim olloh bergan ne'mat degan so'zni naqsh qilib bergan buni transkriptsiyasini ko'rib turibsizlar lavhada ikki ming yettinchi yili islom adia poytaxti toji yeah. toshkent shahriga kiygizilganda butun dunyodan kelgan elchilar mehmonlardan bittasi hazrati imom majmuasida turganimizda bir katta laganni ko'rib bu nima nega bo'yab har narsa yozib tashlagansizlar laganga deb so'rab qoldilar shu yerda ustalar chaqirib qoldi domla kelib bu kishiga bir narsani tushuntirib bering men aytdim qanaqa bo'lishi kerak lagan desam lagan musaffo bo'lishi kerak ishtaha işte ochilishligi uchun sizlar bo'yab har narsa chizib tashlagansizlar deganda de, men terjimonlarga aytdim yaxshilab tarjima qilib bering ajdodlarimiz mana shu manipulyatsiya mavzusidan kelib chiqib ming yil muqaddam reklamani o'rnini topishgan o'zbekcha palov yedilarmi desam yes o'zbekcha palov is good deb qoldi keyin unday bo'lsa dedim bolaxona qilib osh keltiriladi to'rt tomondan polvon akalar <laughs> bismillah deb boshlashadi mana chekkasidagi hoshiyasidagi naqsh nigorlar ishtaha ochadi ishta ochishga xizmat qiladi shuning uchun imom abu buxoriy bobomizni hadislar sharhini dedim hoshiyasiga yozib qo'ygan ekan bir gapni yetkazmoqchi bo'lsang zinhor zinhor och qoringa gapirma degan ekanlar shuning uchun ana bu qorin bir me'yorga yetish darajasidan keyin qarang dedim harflar chiqib boshlaydi yaxshiroq ko'tarib olib olib bunday qarasalar health deb yozib qo'ygan bo'ladi o'rtoq senga sog'liq kerak bo'lsa kamroq yegil deb yozib E, e, eslik odamlar darhol menga kifoya deb to'xtashadi ayam finish deb keyin nariyoqdagilar olib olib turib oxirida ham bir yozuv bo'ladi oxiridagi endi hamma qorin to'ygandan keyin ziyofatda qush bozori bo'lib ketadi shunga javoban bir narsa yozib qo'yilgan ekan boshida sihat istasang kam yegil endi izzat istasang kam degil kamroq gapirib uyga hamma ravona bo'lsin degan so'z bu qanchalik ma'no e'tibor shuning uchun robbiyalloh robbiyalloh degan so'z biz piyola deymiz muhammad rasulni mamarasul Mama Rasul, muhammad ibrohimni mamaraim hmm. ko'p ishlatish jarayonida rahimani rima deganda hmm. robbiyallo piyola bo'lib qolgan mana shu lavhada berilgan bu narsa ayniqsa kashtalarimizga qarasangiz naqshu nigorlar butun dunyo aholi xalqlaridan mag'ribu mashriqdan farq qilganligi buyuk ajdodlarimiz ta'lim tarbiya borasida hamma jabhadan foydalangan foydalanganli ko'z nigohi nimaga tushsa shundan hikmatli foydalana olganligi berilgan kashtani naqshida kaba so'zini naqsh qilib bersa bu jaynamozlarga mo'ljallangan jaynamoz naqsh bo'ladi belbog'larda vafo degan so'zni naqsh qilib bergan u hmm. belbog'ni bog'lagan yigitali <laughs> vafo asosiy shior asosida el yurtga vafo oilasiga vafo vataniga vafo shu tirikligiga vafo bu shior katta ahamiyatga ega sondiqni belida alloh haq degan yozuv yazı yozib qo'yilgan hmm. to'rtta marta takrorlangan uni atrofida pastida uchburchaklik tumar biz tumarcha deymiz aslida bu mantiqiy ma'no ifoda etuvchi vosita logogramma deyiladi ko'cha qoidalarida ham hali aytganday gapirmasdan kishini u yoq bu yoqqa burish bu ming yil muqaddam ajdodlarimiz onalarimiz zebi gardonni ustida mana shu to'rt uchburchak tumorcha taqilgan tumorchani bargakchalari bor tepa bargachalarini obiz bir ikki uch to'rtta qizi bor ekan pastdagisi bir ikki uch to'rt beshta o'g'li bor ekan shuni bilib hurmatini o'rniga qo'yishilgan shuning uchun bugungi kunda davlat siyosati darajasida bu manipulyatsiya mavzusiga e'tibor berilganligi milliy qadriyatlarimiz diniy qadriyatlarimizni o'ziyoq bizlarning hech kimdan kam emasligini asosi tayanchi deb o'ylayman <laughs>